Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, Farmonlar. Esa Urgan City'dagi qurilishimiz ham 4 etajli bitibdi. Shuna blokchilar endi, xudo xohlasa, blokchilar kelaverasizlar. Buni hozir ikkinchi etajida turibman. O'zi uvol kelib toza oldi. Bloklar mana orqasidan o'zi kelib tushib turibdi. Mana o'zlari tayyor. Telefonlashib kelaverasizlar. Bu Urgan City'da telefon urib aytamiz adresini, kelaverasizlar shundan. Mashina qizg'in ketib turibdi ekan. Qo'ygan biz o'sha bir yerda 3 tonna Vafa Rezins qurilish kompaniyasi. Yaxshi, e'tiborlaringiz uchun oldindan rahmat.